Joriy yilda O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasining tashkil etilganligiga 80 yil to'lmoqda. Ushbu davr mobaynida akademiya ilmiy xodimlari tomonidan ko'plab yutuqlarga erishildi. 2017-yilda akademiyaning ilmiy muassasalari soni 20 tani tashkil etgan bo'lsa, bugungi kunda ular 40 dan oshadi. Doktoranturani oladigan bo'lsak, bitta o'ringa 2-3 tadan konkurslar paydo bo'ldi. Ilgari zo'r bittadan olayotgandik. Bunga sabab yuqoridan bo'layotgan e'tibor. Avvalambor noyob zamonaviy asbob uskunalarni xarid qilishga mablag' ajratilib, ana shu jarayon ketyapti. Bundan tashqari chet elga borib o'qiydigan bo'lsa, mana shu yoshlarimiz sharoit yaratib berildi. Juda ham ko'p olimlarimiz shu Xitoyning institutlariga borib hamkorlik qilishyapti. Ularning ham muayyan bir olimlari bu yerga kelib, bu yerda hamkorlik tadqiqotini olib borishyapti. Xuddi shunday narsa Janubiy Koreya, qisman Yaponiya va Yevropaning boshqa davlatlari misolda ham bu narsani ta'kidlash mumkin. Demak, bu nimadan dalolat beradi? Mana oxirgi maqolda bizni xalqaro aloqalarni rivojlanib borayotganligidan. Bu juda yaxshi, bizni xursand qiladigan faktlardan bittasi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Mamlakatimiz sportchilari jahon arenalarida yurtimiz nomini dunyoga tanitishmoqda. Ilm-fan sohasida ham mana shunday yutuqlarga erishish uchun nimalar qilish kerak? Mana sportmenlarni oladigan bo'lsak, boksdan yutib keldi deymiz, shaxmatdan yutdi, hamma taniydi. Lekin ilm-fandan tanish uchun nima bo'lish kerak? O'sha chiqarilgan maqolaning ichida O'zbekiston degan yozuv bo'ladigan bo'lsa, bizni ilmni ham sekin-sekin dunyo ahli tanib boradi. Ana mana shu narsa, mana shu jarayonga qarab ketayotganimizdan biz xursand bo'lamiz. Men o'ylaymanki, bundan keyin yanada tadqiqotlarimizning hajmi ortadi va borgan sari biz ko'proq muvaffaqiyatlarga, yutuqlarga, ilmiy yutuqlarga erisha boramiz. Bugungi kunda Polimerlar kimyosi va fizikasi institutida olib borilayotgan tadqiqotlar jahon olimlarining ham diqqat markazida bo'lib turibdi. O'zbekistonda ham hamkorlikdagi faoliyatimiz ilm-fanni taraqqiy etishga xizmat qilyapti. Polimerlar kimyosi, nanofizika sohasida amalga oshirilayotgan ishlar samarasi fan sohasida ko'plab yangiliklarni tatbiq etishga imkoniyat bermoqda. Albatta, biz hamkorlikdagi ishlardan mamnunmiz. O'rta Osiyoda yagona bo'lgan Polimerlar kimyosi fizikasi instituti bugungi kunda 3 ta ilmiy yo'nalishda tadqiqotlar olib boryapti. Bulardan birinchi yo'nalishi akademik Sayyor Sharaf rahbarligidagi istiqbolli polimerlar sintezi laboratoriyasida tabiiy polimerlar asosida ishlab chiqarishning turli sohalarida, jumladan qishloq xo'jaligi, veterinariyada qo'llaniladigan polimer shakllik preparatlarni yangi avlodini yaratish ustida tadqiqotlar olib borilishadi. Bu laboratoriyada olib borilayotgan tadqiqotlarning natijalari amaliyotda o'z o'rnini topgan, jumladan qishloq xo'jaligi ekinlari urug'larini dorilash orqali ularni samaradorligini, hosildorligini oshirish, kasalliklarga chidamli bo'lgan shakllarini yaratish ustida olib borilgan ishlar bugungi kunda amaliyotda o'z natijasini topdi. Bugun jahonda tibbiyot sohasi ildamlab, turli kasalliklarning davosi topilmoqda. Yangi dori vositalari hayotga tatbiq etilyapti. Yurtimiz olimlari bu borada qanday yutuqlarga erishmoqdalar? Bu yo'nalishda ham sezilarli natijalarga erishilgan, jumladan Rossiya olimlari bilan hamkorlikda yaratilgan Kogatsol preparati virusli gripp va o'tkir respirator virusli kasalliklarni davolashda yuqori samara beryapti. Oxirgi 10 yil ichida ushbu dori vositasi 10 ta davlatda ro'yxatga olingan. Institutda O'zbekistonda ilk bor 3-avlod quyosh yacheykalarini shakllantirish borasida tajribaviy hamda nazariy tadqiqotlar olib borilmoqda. Amalga oshirilayotgan ushbu tadqiqot insoniyatga elektr energiyasidan uzluksiz foydalanishning iqtisodiy yechimini taqdim eta oladi. Bugungi kunda jahonda elektr energiyasiga bo'lgan talab tobora ortib bormoqda. Hozir jahonda 1-avlod quyosh panellaridan keng foydalanyapti. Ushbu institutda esa 3-avlod quyosh panellarini ishlab chiqish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Uning afzallik jihatlari 1 va 2-avloddan ko'ra 2 baravar arzonligida va egiluvchanligidadir. Jahon banki tomonidan moliyalashtirilgan o'sha perovskit quyosh elementlarini ishlab chiqarishga qaratilgan loyihamiz $170 ming miqdorda loyihalashtirdi. Bu loyihadagi mablag'lar ushbu sohadagi fundamental tadqiqotlarni rivojlantirishga qaratiladi. Ya'ni laboratoriyaga ushbu sohada ishlarni jadallashtirish uchun, maxsus qurilmalar sotib olish uchun va yosh olimlarni chet elga, ya'ni Germaniya, Amerika davlatlariga qisqa muddatli stajirovkalarga yo'naltirishga yo'naltiriladi.
Ushbu ilmiy tadqiqot ham O'zbekiston olimlarining salohiyatini jahonga namoyon etmoqda. Bu albatta ilmiy xodimlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar samarasidir. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Olimlarimiz izlanish olib borayotgan mazkur 3-avlod quyosh elementlari hozirgi kunda butun jahonda foydalanilayotgan 1-avlod quyosh elementlaridan nimasi bilan farq qiladi va buning afzalliklari nimada? Bu quyosh elementlarining 1-avlod elementlaridan farqli tomoni iqtisodiy samaradorligida va iste'molchilar qulay narxda foydalana olishligida deb baholashimiz mumkin. Ya'ni 1-avlod quyosh elementlaridan farqi egiluvchan va keng masshtablarda qo'llanish imkoniyatiga ega. Oddiy bir o'sha deraza pardalariga chop etib energiya olish imkoniyati bor. Maxsus kiyimlarga chop etib energiya olish mumkin. 1-avlod quyosh elementlarida bunaqangi xususiyat yo'q. Hozirgi kunda institutimizda o'sha laboratoriyada faoliyat olib borayotgan yosh olimlar, tayanch doktorantlar Germaniyaning Wuppertal shahrida 2 oylik ilmiy stajirovkada bo'lib kelishdi. Yaqinda yana bir tayanch doktorantimiz Amerikaning Texas universitetiga ketish arafasida turibdi. O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Polimerlar kimyosi va fizikasi institutida ham yuqori molekulyar birikmalar nanokimyosi, nanotexnologiyasi bo'yicha ham samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu ko'rib turgan qurilmangiz elektrospinner hisoblanib, u soch tolasidan ko'ra 1000 baravar kichik bo'lgan nano tolalarni hosil qilish qobiliyatiga ega. Bu uskunani yordamida hozirgi kunda institutimizda turli xil polimerlardan, tabiiy polimer bular xitin, xitazan, selluloza va uning hosilalari, undan tashqari sintetik polimerlar, polietilen, polipropilen asosida noto'qima shaklga ega bo'lgan materiallar olish bo'yicha fundamental tadqiqotlar olib borilmoqda. Hozirgi kunda bu materiallarning laboratoriya namunalari olingan. Bu tadqiqotlar natijasida tabiiy va sintetik polimerlar asosida nanotolalar shakllantirish, ularga qo'shimcha moddalar, to'ldiruvchilar qo'shish asosida yangi xossaga ega bo'lgan materiallar olish imkoniyatini bermoqda. Bu materiallar o'zining xossasiga qarab meditsina, qishloq xo'jaligi, kimyo sanoatida yoki filtr materiallar hisobida qo'llanish mumkin. Filtr materiallar, ya'ni o'sha havodagi zararli bo'lgan moddalarni tozalash xususiyatiga ega bo'lgan materiallar bo'lishi mumkin yoki o'sha qishloq xo'jaligida esa o'simliklarni ishlov berishda qo'llaniladigan o'sha faol moddalarni tashuvchi sifatida qo'llanilishi mumkin. Materiallarimizni ishlab chiqarish texnologiyasi kam sarf xarajatli hisoblanadi. Tibbiyot sohasida suyak kasalliklarini davolash dolzarb masalalardan biridir. Suyak 69% kalsiy fosfat, 21% kollagen, 9% suv va 1% boshqa tarkibiy qismlardan iborat bo'lib, ular juda murakkab mikrostruksiyani hosil qiladi. Institutda olib borilayotgan tadqiqotlar natijasida kelgusida suyak bilan bog'liq muammolarga samarali yechim topiladi. Bu borada amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotga dunyo olimlari ham diqqatini qaratgan. Bugungi kunda xitazan gidroksapati degan moddani ustida ilmiy ishlar, fundamental ishlar olib bordik va ushbu kompozit moddani sintez qilib veterinariya amaliyotda, tibbiyotda qo'llashda ishlar olib boryapmiz. Ushbu modda veterinariya amaliyotida, tibbiyotda osteoporoz, osteomalatsiya bugungi kunda eng ko'p o'sha dolzarb muammolardan biri bo'lgan kalsiy fosfor yetishmasligi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarni davolashda qo'llaniladi. Ushbu moddani retsepturasi ustida bugungi kunda ish olib boryapmiz. Veterinariyada qo'llash bo'yicha dorivor modda sifatida ro'yxatdan o'tkazishga yaqinlashganmiz va asosan o'sha bugungi kunda tibbiyotga joriy qilish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Polimerlar kimyosi va fizikasi institutida paxta, bug'doy, soya va boshqa shu kabi urug'larning unuvchanligini oshirish, ildiz chirishini kamaytirish bo'yicha olib borilayotgan tadqiqotlar o'z natijasini ko'rsatmoqda. Bilamizki, ipak qurti pillasi to'qimachilik sanoatida keng foydalaniladi. Institut olimlari esa ipak qurtini boshqa sohalarda ham samarali qo'llash usulini kashf etdilar. Endilikda ipak qurti va uning g'umbagidan olinadigan oqsil xitin va xitazan asosida parrandachilik, baliqchilik yo'nalishi hamda urug'chilik sohasida ham keng foydalanilyapti. Bu pilotning ustanovkasida biz asosan tut ipaki qurti g'umbagini qayta ishlab, bundan tabiiy mahsulotlar ishlab chiqariladi. Ya'ni qishloq xo'jaligi urug'larni kapsula qilish uchun preparatlar ishlab chiqaramiz. Ulardan biri yana Usqitan preparati. Bu Usqitan preparatini biz qishloq xo'jaligining turli sohalarida, ya'ni bug'doy, paxta, soya urug'larni kapsula qilib, uni qishloq xo'jaligida qo'llaniladi. Ya'ni kapsula qilib ekilgan urug'larimiz ildiz chirigini,
va uni o'suvchanligini, hosildorligini oshirib berishda qo'l keladi. Har yil mobaynida 50 tonnadan 100 tonnagacha o'siqdan preparati ishlab chiqariladi. O'zbekiston sharoitida turli viloyatlarida paxta va bug'doylarda qo'llanib kelinmoqda. Bugungi kunda Polimerlar kimyosi va fizikasi instituti ilmiy jamoasining sa'y-harakatlari mamlakatimizning iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyotini yuksaltirish, polimerlar fani sohasida jahon hamjamiyatida munosib o'rin egallashga xizmat qilmoqda. Bularning barchasi so'nggi yillarda mamlakatimizda ilm-fan sohasini rivojlantirishga berilgan e'tibor, olimlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar samarasidir.